Kecha 27-dekabr kuni Qozog'istonda ichida O'zbekistonliklar bo'lgan avtobus yo'l transport hodisasiga uchragani haqida xabarlar tarqaldi. Yo'l transport hodisasi oqibatida 3 kishi halok bo'lgan. O'zbekistonning Olmaota shahridagi bosh konsulxonasi Olmaota-Bishkek avtoyo'lida 33 kishi, shu jumladan mamlakat fuqarolarini olib ketayotgan avtobus ishtirokida avariya ro'y bergani haqida axborotni tasdiqladi. Olingan ma'lumotlarga ko'ra, jabrlanganlar va halok bo'lganlarning orasida O'zbekiston fuqarolari qayd etilmagan. Voqea joyida avtobus tashkil etilgan. O'zbekistonliklar Olmaota-Toshkent yo'nalishi bo'ylab vatanga sog'-salomat qaytib kelishgan.